Mana ayollar aytadi, ishonasizmi deydi, uyda ish qilgim kelmaydi deydi. Hatto deydi, yuvinib sochimni taragim kelmaydi. Ko'pchilik depressiya borligini o'zida his qilmaydi, ya'ni oddiy holat deb qabul qiladi. Lekin mana depressiyani belgilari bor. Mana birinchi belgisi o'sha aytganimiz negativ fikrlar. Ya'ni hamma narsani yomon tarafini ko'rish depressiyani belgilaridan bittasi. Ikkinchisi tushkun kayfiyat, harakatga bo'lgan motivatsiyani so'nish. Dangasa bo'lib qoldim deydi. Mana ayollar aytadi, ishonasizmi deydi, uyda ish qilgim kelmaydi deydi. Hatto deydi, yuvinib sochimni taragim kelmaydi. Shunaqa darajada dangasa bo'lib qoldim deydi. Ya'ni qarang, hech narsa qilgisi kelmaydi. Keyin yig'loqlik. Sal narsaga xo'rligi kelib yig'laveradi. Sal narsaga emotsiyalari oshib ketaveradi. Ya'ni ana shu emotsiyasi ham pozitiv bo'lmaydida, kam kuladi, ko'p yig'laydi. Keyin undan tashqari depressiyani yana bitta anaqalardan bittasi odamlar bilan muloqot qilish kamayadi. Ya'ni odamlarga qo'shilgisi, to'ylarga borgisi kelmay qoladi.